Так, яш корни яп турган болсам, битте плюс коюп барайлы элтимиз. Плюс коюп барсайлы. Привет, ва алейкум ассалам. Акан рожнатышка пайдасы бармы? Да, бар. Так, dangasalikdan qanday qutulsa bo'ladi biznes. Dangasalikdan qutulish yo'llari ko'p. Dangasalikdan qutulish yo'llari ko'p, lekin hammasi bitta narsaga borib taqaladi. Xudoga shukr. Qarang, mana misol uchun men kasalman. Misol uchun men kasalmanda, men endi og'rig'im bor qanaqadir. Nimadir bo'lyapti men bilan. I shu kasallik simptomlari bo'ladi. Ya'ni tashqi ko'rinishi bo'ladi kasallik. Misol uchun istimam chiqadi, rangim o'zgarishi mumkin, nimadir toshishi mumkin. Har bir kasallikni o'zgarsa simptomatikasi bor. Ya'ni tashqi ko'rinishi bor. Nimadardir ifodalanadi bu tashqi ko'rinish. Nimadandir ifodalanadi. Endi bitta narsani tushunishingiz kerak. Dangasalikni kelib chiqishini ham diagnostikalashtirish kerak. Murakkab bo'ladi. Ko'pincha dangasalikni yenga olmaydigan insonlar prosta miya qanaqa ishlashini bilmaydi, xolos. Shu bilimsizlikdan kelib chiqadi bu narsalar. Biz prosta bilmaymiz dangasalik qayerdan chiqqan, nima bo'lyapti. O'zi aslini olganda bu haqda juda ko'p ilmiy ishlar bor, tadqiqotlar bor. Juda foydali deb o'ylayman bu narsani ko'pchilik inson uchun. Birinchidan o'rinda shu narsalarni o'qib tanishib chiqsangiz, o'zingiz miyingiz qanaqa ishlashini tushunib olsangiz, prinsip dangasalikni yengishi siz uchun qiyin bo'lmaydi. Endi yana bitta dangasalik kelib chiqishi 3 ta asosiy sababi. Birinchisi nima qilishni bilmaslik. Shu juda oddiy sabab bu. Prosta bilmayapsiz nima qilishni. Shu yotaverasiz shu joyingizda. Konkretni hech qanaqa planingiz yo'q. Uning uchun o'ylab turib, hech bo'lmasa birinchi qadamingizni yozib olishingiz kerak. O'sha narsani qilganingizdan keyin yo'q ko'rinishni boshlang. Bu dangasalikni birinchi asosiy sabablaridan biri shu nima qilishni bilmaslik. Ikkinchisi bu perfeksionizm, hamma narsani ideal qilishga harakat qilish. Idealchilik dushanbadan boshlaydi. Bugun haftaning o'rtasiga chota menga yoqmayapti, men idealni shu dushanbadan haftani boshidan boshlayman yoki yilni boshidan boshlayman va hokazo. Idealashtirishi mantiqsizligi nimasiga bitta gap bilan isbotlab bera olaman. Inson o'zi ideal bo'la olmaydi. Qanday qilib ishi ideal bo'lishi mumkin? Ming harakat qilganimiz bilan biz insonlarning ichida hozirgi yashab turganimizdan zo'rini olsangiz ham ideal emas, to'g'rimi? Polni ayblari bor, tiqilib yotgan, hamma yo'q ayb. Men qutulgani harakat qilsangiz ham baribir inson nu как бы shunaqa bayb parvardigor bekor etilmaydi. Shuning uchun shu ikkinchisi ideallashtirmaslikka harakat qiling, prosta bajarishga harakat qiling ko'p holatda. Haligi yetarlicha bilim olingni ketdi, gazini bosing. Nimadir o'xshaydi, nimadir o'xshamaydi, lekin doim plan B qilib qo'yishga harakat qiling. I uchinchisi dangasalikka olib keluvchi uchinchi narsa bu tanomaslik. I o'zini o'zi oqlash, shu ikkita narsa. Siz o'zingizni holatingizni tan olmaysiz. Ha, dangasalikingizni oqlashga harakat qilasiz. Hali vaqt bor-ku, dushanba keladi-ku. Men hali yoshman-ku. Mandan yomon holatdagilar bor-ku va hokazo. Mana shunaqa o'zimizni oqlashlarni hisobiga dangasalik kelib chiqadi. Harakatga. Men aytamanda shuning uchun, voy, motivatsiya xavfli narsa. Ishonaveringlar, prosta ishoninglar xolos. Men xom xayol bilan gapirganim yo'q. O'zim yo'nalishimdan chimchi rezultat qildim hozirgacha. Lekin bitta narsani tushunishingiz kerak-da. Motivatsiyada xavf bor. Foydasi bormi? Ha, foydasi bor. Foydasi bor. Foydasi yo'q emas. Misol uchun bosh og'riq dorining foydasi bormi? Da, bosh og'riq. Lekin bir pachka ichib yorsangiz nima bo'ladi? Tamom, siz o'lishingiz mumkin. Bu yerda ham me'yorni bilish kerak. Insonlar slishkim ko'p motivatsiya oladi. Slishkim ko'p. Tiqilib ketgan motivatsiya, hayoti motivatsiya bo'lib ketgan. Shunaqa motivatsion narkomanlar bo'lib ketgan odamlar. Bu narsa bizni ko'zimiz yumadi-da, tushunyapsizmi? Konkretni qilish kerak bo'lgan ishlarimizni ko'rmaymiz. Men o'zimni aybim bilmayman-da, misol uchun motivatsiya beradigan insonlar kimlarga o'xshaydi? Men yoqtirmayman motivatorlarni, sababini aytaman. Misol uchun mana ketyapsiz-da, mamtingiz qora kuyga tegib qolgan. Og'aylardan so'rayapsiz, nima, yaxshimi yuzim yaxshimi, chiroylimanmi deyapsiz. Ha, chiroylisan, zo'r, hamma narsa zo'r deb sizga motivatsiya beradi. Lekin orasida bittasi bor, kayfiyatingiz bussa ham haqiqatda aytadi. Basharingni qara, kuya bo'lib ketibdi deydi. Siz ranjiysiz bu narsani. Lekin hali kuyani artasiz keyin, ya'ni muammoni hal qilasiz. Muammo hal qilish uchun inson o'sha yoqimsiz narsani bir tatib ko'rmasa, kakbeloj yo'q. Men
tam 1 million dollar eteli topuş niyatım bosa, ben ünlü aldım şu 1 million bende yokligini his qilishim kerak. Ben bilishim kerak işte, oho hali qancha bor bu narsagacha. Ben şu narsani his qilishim kerak. Ben his qilishim kerak işte, mani yoshimdagi, mandan yosh bolalar ham daje shu 1 million topayotibdi qatta. Ben bag'da yurimman. Ko'ryapsizmi? Ha motivatorlar bo'lsa aytadi, "Davay, sen bu narsani qila olasan, va hokazo." O'zingiz bilan o'zingiz to'yganingizda, ya'ni o'zingizni shu narsaga men zo'rman, hamma narsa zo'rga ishontirganingizda, shu kundan keyin siz dangasalikka shuna botasida o'zishdan to'xtaysiz. Kasallik borligini tan olsangizgina siz davolanishingiz mumkin. Unaqada o'lasiz, hali kasallik sizni yeydi oxirigacha. Shuning uchun xavfli narsalar bular, aytib qo'y, bu o'rlashmaydi unaqa narsa bilan. Dangasalik ham shu yerda yotadi. Shu joydan kelib chiqqan dangasalik ham. Shuni motivatsiyani bog'lasimi? Akmal Akramovich, assalomu alaykum. Bir ish boshlashimdan oldim, mendan kuchli borligini o'ylasam, ishtiyoqim so'nyapti. Qaraylar, endi bu odamni psixikasiga, avvalambor alaykum assalom, endi odam psixikasiga nima deydi? Hamma odam har xil, hammani psixikasi har xil. Mani psixikam boshqacha. Misol uchun, men o'zimdan kuchli insonni ko'rsam, men ishtiyoqim so'nmaydi, menga alam qiladi. Menga alam qiladi. To'g'ri, mendan kimdir kuchli. Bu narsa egoizmdir, daje yomondir ham bu narsa. Tavba qildimmi? Bu qanaqadir hasadga ham kirishi mumkin-da. Endi qak bu mani bitta aybim bo'lsa kerak. Men bu narsani prosta tan olib, o'zim uchun o'zim qurol qilib olganman, chunki shu aybim menga juda ham katta natijalar keltiryapti. Menga yoqmaydi, shu kimdir mendan zo'r. Ayniqsa mani yo'lishimda bo'lsa, otkrovenno yoqmaydi. Mendan zo'rligini men tan olaman, lekin meni bir ichimni yeydigan narsa bu. Men ishtiyoqim so'nishi o'rniga na bir o'sadi. Tushunyapsizmi? Shu joydan olaman men motivatsiya. Ya'ni motivatsiya meni kamchiliklarimdan kelib chiqadi. Вот это haqiqiy motivatsiya. Haqiqiy faktga tayangan qaroqda natijaga olib kelish mumkin bo'lgan bitta motivatsion yo'nalish. O'shandan olishingiz mumkin xolos. Shuning uchun shu ishtiyoqingizni so'nayap turgan ishtiyoqingiz. Teskarisiga o'ylab ko'ring. O'zingizni men zo'rman, men zo'rman deb baliga ishontirmasdan konkretni sizdan kuchli odam bor ekan. Mendan kuchli. Men hali ancha borimgacha. Nimaga bunaqa deb o'zingizga bir savol beringchi. Nima haqqi bor bu insonni mendan kuchli bo'lishga? Shi deb sal haligi nima deydi bir g'ururingizga tegsin shu narsa. O'shandaginda siz qanaqadir bir haligi ishtiyoqsiz o'sib ketish mumkin. Oy. Так, default kitobini qayerdan topsak bo'ladi deyshibdi. Default kitobini hozircha hech qayerdan topa olmaysizlar. Xudo xolasa martda. Kubik Rubik ko'z yum terishda harflarni eslab qolishga vaqt ketib qolyapti. Tezroq yo'li bormi? Tezroq yo'li yo'q. Harflarni eslab qolishdan tezroq yo'li yo'q. Sekundameriga qo'yib, faqat harflarni eslash shug'ullaning, yog'ini termang, shuna qilib oshirishingiz mumkin. Assalomu alaykum. 1-2 kun harakat qilib, 3-chi kun harakat ishtiyoq bo'lmay qoladi deyshibdi. Janoblar, 3-chi kunda harakat ishtiyoq bo'lmay qolishining sababi juda oddiy bo'lishi mumkin. Men ko'pincha bu sababni nimada ko'raman? Slishkim katta maqsadlarda ko'raman. Men katta maqsad qo'yish tarafdori emasman. Ну, в принципе, любой katta kuchga ega insonlarni hozirgi, любойни demaylik, ko'pchiligini deylik. Ko'pchiligi real maqsadlar qo'ygan. Tushunyapsizlarmi? Ikkinchi sekin, misol uchun, men shu bitta jonli imda aytdim shu narsani, hozir yana bir qaytaraman. Kamil Gadjiyev, Fight Night asoschisi, millioner odam. Aytyaptiki, men 6 oyga yoqqan maqsad qo'yishni bilmayman, deyapti. 6 oydan yo'g'ini meni gorizontim, planlashtirish gorizontim 6 oy. 6 oydan yo'qqa ko'ra olmayman, deyapti. Dollarda million pul topadigan inson. Men bitta student menga aytyaptiki, men 10 yilgacha plan qilib qo'yganman, Davron aka, deyapti. Qak bo'lishi mumkin bu narsa. Ba'zi shuncha hayotda yashab, shuncha narsani ko'rib, shuncha kallasi ishlab, shu darajaga chiqqan inson 6 oygacha ko'ra olmasa ekan-ku, bitta studentcha kelib turib 10 yilga oldindan plan qilib qo'yar ekan. Bu safsata. Insonni qo'lidan kelmaydi 10 yildan keyin nima bo'lishini bilish,
Bu bir. İkinciden ki. Hazır haklagenler sizi 10 yıldan ki haklasız demek siz özgürmegensiz. 15 yaşlı balanı arzu havası bile 25 yaşlı balanı arzu havası bile bu harkıl narsa. Ben 20 yaşdayım, 30 yaşdayım, bir xil bo'lsam, ben debilman, ben degradant bo'lganman. 10 yildan keyingi ben qanday maqsad qo'yaman? Ben 10 yildan keyin 40 ga kiraman. Men 40 yoshlik davrim boshqacha bo'ladi. Boshqa inson bo'ladi, boshqa dunyo qarashlar bilan bo'ladi. Unga boshqa narsa kerak bo'ladi. Men hozirdan 10 yildan keyin nima xohlashimni anglamayman. Bu bir yashash va hokazolar mayli, u narsani to'shni bilmaymiz. Shuning uchun slishkim katta maqsadlar qo'ymanglar. Agar aytaylik 200 dollar pul topib turgan bo'lsangiz, soyaga 400 dolar koyun. V prinsipi erişse bo'ladigan narsa da 400 dolar topadigan insonlar 1000 ta. Juda ham ko'p inson hozir normalni shu 4 million 5 million olib olyapti. 4 million 5 millionga chiqqaningizdan keyin v prinsipi ham 1000 dollargacha ham borsa bo'ladigan holati bor-da. Men tam imkoni bor bu narsa. Prosta yo'lini topsangiz bu. Uni qilganingizdan keyin yo'g'i va hokazo sekin-sekin etap-etap plus ko'paygandan keyin imkoniyatlar ko'payadi. V prinsipi любой narsani qila olasiz. Bu yerda ham shunaqa. Sразу misol uchun 0 sizingiz tilini. Men IELTS 8 olmoqchiman. Bu tupizm. Hech yo'q, bitta etap tugatishi, tam 3 oylik etaplari bo'ladi. Shu etap tugataman deb maqsad qo'ying. Katta ehtimol bilan shu maqsadingizga erishasiz. Keyingisini qo'yasiz va hokazo. Shu shundan bo'lishi mumkin siz ma'noyingiz. Так. Miyani rivojlantirishda dori vitaminlar haqida fikringiz. Fikrim ijobiy. Albatta turli xil mineralizatsiya, makro mikronutrientlar, turli xil moddalar kerak bo'ladi miya uchun. Miya prostadan havodan energiya ola olmaydi. Qonun qoidalar bor, biologiya, fizika, janoblar, dunyo bu dunyo shunaqa yaralganda, biz shunaqa yaralganmiz. Ayrim qonun qoidalarga bo'ysinib ishlaymiz. 8 soat uxlaymiz misol uchun. Lubay odam uxlaydi. Muzda ichsiz kasal va hokazo. Bu qonun qoidalarni o'zgartirishga harakat qilmaylik. Sizga mas o'zgartirish bu narsani. O'zgartira olmaysiz, insonsiz prosta. Prosta shu narsaga bo'ysingan holatda yashaysiz, i vse. Endi shu nuqtai nazardan, miya ishlashi uchun qanaqadir vitamin kerakmi? Shu vitaminni yetkazib bermasangiz, miya ishlamaydi. Men ishoning miya ishlashiga, men boshqa narsa qiling, prosta ishlamaydi i vse. Haligi mashinangiz benzinga quyilmasa yurmaydi-ku. Xuddi shunaqa, miya ham tamom ishlamay qoladi, siz o'zingizcha nima qilganingiz bilan ana ong osti haqida turli xil kinolarni ko'rib, yana bir balo qilganingiz bilan nimani hisobiga ishlash kerak? O'ziga yarasha o'yinchoq emas-da bu narsa, tushunyapsizmi? Hayot sizga o'yinchoq emas-ku, siz shuni hisobiga tushunishingiz kerak. Turli xil vitaminlar kerak miyaga. Men misol uchun jirni kislotadan oladigan bo'lsa, omega 3 degan nima qilib bo'ladi? Baliqda bo'ladi bu narsa. Baliq yeyishingiz mumkin. Haftada bir marta baliq yeyishganlar odamlar. Hozir ham kimdir yeydi. Va hokazo. Endi sharoitga qarab. Hozir kimdir aytishi mumkin. Davron aka, men studentman. Oyiga 500 ming pul topaman xolos. Men baliq yeyolmayman. Bu yerda ikkita narsa bor. Birinchidan, siz oyiga 500 ming topishingiz men aybim emas. Men prosta maslahat beraman. Tushunyapsizlar? Bu narsaga e'tiroz bildira olmaysizlar, chunki kim aybdor? Tamam. İkincidan, rast sharoiti shunaqami hozirgi paytda hech narsa qilmaydi, meni ham sharoitim shunaqa bo'lgan. Men guruch yeganman oylab. Men oylab guruch yegan insonman, guruch bilan suv. Holatga qarab harakat qilasiz. Davron aka baliq yeyish kerak dedilar, men baliqqa pulim yo'q, demak baliq yemayman deb turib shuni tashab qo'yish kerak emas. Holatga qarash kerak. Non bor, u bor, bu bor. Ну всё, в принципе, nima? O'zbek uchun eng zo'r ovqat o'zbekning ovqati. O'zbek uchun eng zo'r ovqat o'zbekning ovqati, rus uchun eng zo'r ovqat rus ovqati. Ishonaveringlar, bu narsa bor narsa. Bizning organizmimiz o'zbekcha kuxnaga, osh, masta va hokazo narsalarga moslashgan. Shu narsani yesangiz, sizning miyangizga ham, tanangizga ham foyda bo'ladi. Как положено. Lekin savolingizga yana bitta qo'shimcha, dorini ichib turib super aqlli bo'lib keta olmaysiz. Unaqa narsa yo'q. Natropla deydi bu dorilar, lekin biror marta tasdiqlanmagan bu narsa. Raqamlar yollash to'g'ri sifatda predmet emas, insonlarning ismini ham bog'lasam bo'ladimi? Xotirjam nafs. Ha, bo'ladi. POI sistemasini qiling. Xudoga shukr. Xo'p. Supermeya 6 o'qib, mnemonika o'qituvchisi bo'lsam bo'ladi. Mnemonikadan o'qituvchilarga bitta narsani tushunishingiz kerak. Qareylar, ha, men hozir ha deymanda, keyin borib bolalarni o'qitasizlar-da, birot savoliga noto'g'ri javob berib, noto'g'ri yo'nalishga ketkazib yuborsanglar,
Bugun şu haqda gaplashdim men bitta shogirdim bilan, aytibdiki, Davron aka deyapti, bola sizdan o'qib chiqib ketyapti-da, bor o'qituvchilik qilyapti-da, kimidir yaxshi o'qitolmasa, o'qituvchi yaxshi emas degan fikrga kelmayapti ota-onalar. Mnemonika yaxshi emas degan fikrga kelyapti. Deyishyapti-da, tushunyapsan, bitta yomon doktori bor, meditsina yaxshi ish narsa qila oladigan, davolash uni buzib qo'ygan bu narsani. Endi o'sha haligi jabr ko'rgan inson butun meditsina shunaqa deb o'ylaydi. İnsan şunaqa deb o'ylaydi, sababi inson o'ylamaydi. O'ylab ko'rishmaydi. Shuning uchun bu savolingizga javob mana bunaqa. O'qituvchi bo'lsa bo'ladimi? Ha, lekin qanaqa o'qituvchi bo'lasiz? Qanaqa darajadagi o'qituvchi bo'lasiz? Men buni bilmayman. Abyom juda katta. Bilim abyomi katta bo'lish kerak. O'ta ko'p narsani bilishingiz kerak, ishoning. Juda ham katta abyom, bilim abyomini egallagan insongina yaxshi ustoz bo'la oladi xolos. Boshqachasi bo'lmaydi. O'ta kuchli abiyomga ahamiyat beringlar, boks olaylik yoki tam sportda olaylik. Ko'pchilik o'ylaydiki, Davron aka deydi mana, eng kuchli boksyor, eng kuchli trener emas-da. Boksyor u zo'r, tar-sar surib yorib tashlayapti, misol uchun Tyson. Lekin eng kuchli trener, eng kuchli ustoz, boksdan ustoz u boshqa odam. Eng kuchli ustoz, eng kuchli boksyor bo'lmagan hech qachon balki. Freddie Roach, daje kandidat master sportda ham bo'lmagan-da, u tam professional boksda urushmagan inson. Dünyadaki boks bo'yicha eng kuchli ustoz. Tushunyapsizmi? Çünkü boksdan nazariy bilimi ko'pini. Bilim abyomi katta. Tysonga qaraganda ko'proq narsani biladi u inson. Tysonga odam bersangiz, u tushuntira olmaydi nima qilish. U faqat urushishni biladi xolos. A ustoz bo'lsa, ko'rsatadi, nima ish kerakligini o'rgatadi, qanday uxlash kerakligini o'rgatadi, qanday urush kerakligini o'rgatadi. O'zi boksdan hech qanaqa yutuqqa erishmagan bo'lsa ham, jahon chempioni toifasidagi bitta boksyor tayyorlab qo'yadi. Shuning uchun agar mnemonikadan o'qituvchi bo'lmoqchi bo'lsanglar, hammalarga tegishli gap bu. Kitob o'qinglar. Ko'p, o'ta ko'p abiyomdagi kitob o'qishingiz kerak bo'ladi. Informatsiya prosta zig'imga ketish kerak boshingiz. Xo'p, 2021-yilda eng yaxshi biznes qaysilar bo'lishi mumkin sizningcha? Nu endi holatdan kelib chiqamanman. Birinchi o'rinda menimcha hozir 1 IT'ga tegishli sohalar, IT'ga tegishli sohalar juda ham rivojlanib ketdi. Ko'ryapsizlar, Zoom, Pumlar hammasi aksiya qo'shib ketdi. Ikkinchisi ekologiyaga tegishli narsa. Pandemiyadan keyin tam Tesla misol uchun, Apple mashina chiqarmoqchi, benzinda yurmaydigan mashina chiqarmoqchi, elektromashinalar. Ekologiyaga foydasi bor bizneslarga juda ham katta zangor svetlar ochilyapti, chunki pandemiya odamlarni birlashtirdi. Tabiat foydaliligini tushuntirib qo'ydi deb o'ylayman. Uchinchisi meditsina sohasi, естественно, hozirgi odamlar pandemiyadan oldin men oshxonada bir kishi qo'l yuvganini ko'rmaganman. Hozir karantin tugadi, lekin ko'pchilik baribir ham qo'lini yuvyapti. Insonlar qo'lini yuvib, obязательно bu narsaga qaraydigan bo'lib qoldi. Yaxshi bo'ldi bu narsa. Yaxshi bitta tarbiya qilib qo'ydi bizni ozgina bo'lsa ham. I men doim bu narsaga ishonaman, ustozlar. Ayniqsa maktabda boshlang'ich sinfdagi ustozlar. Eng biznesmas bu, to'g'ri, lekin eng kerakli kasblardan biri 2021-yilda bo'lishi kerak shu menimcha. Dalshi ham ustozlarga ahamiyatni ko'proq berish kerak. Reformalar shu tomonga qaralishi kerak, chunki ustozning ishi juda qiyin. Men maktabda ishlaganman, men bilaman qanaqaligini bu narsani. U dahshatli ish. U bola tarbiyasi u. U kelajakdagi prezidentni, kelajakdagi askarlar, kelajakdagi mana shu O'zbekiston, umuman dunyo shularga qoladi, shu bolalarga qoladi-da. Samarasi o'tib ketganimizdan keyin. Shu bolalarni tarbiyalash o'ta katta mas'uliyatli ish. Shvetsariya boshqa rivojlangan davlatlarda voyennilardan ko'p oladi o'qituvchilar. Ustozlar juda ham katta pul oladi. Shunaqa bo'lish kerak. Eng katta pul o'qituvchi olish kerak. Ayniqsa yosh bolalar bilan ishlaydigan o'qituvchi. Hech narsani o'ylamasdan, hayotida umuman qiynalmasdan bemalol ro'zg'orini qilib kallasi faqat ishda bo'ladi, zo'r insonlarni tarbiyalaydi. Bir nechta pokoleniyadan keyin butun boshli tarbiyaga tegishli, korrupsiyaga tegishli hamma muammolar hal bo'lib ketadi. Insoniyat shuni davolanadi shu narsadan. O'qituvchilarni ko'taradigan bo'lsa, menimcha shu juda ham kerakli narsa. I shu to'rtta emish. Xo'p, Xudoga shukr. Assalomu alaykum, va alaykum assalom aka, ertalab kitob o'qishning foydasi haqida ayting. Kitob menga keyin nima hozir. Ayting, hop, keyin o'qigan, bo'ldi.
Xo'p, ertalab kitob o'qish foydasi haqida ayting. Va alaykum assalom. Ertalab emas, umuman kitob o'qish foydasi haqida aytishim mumkin. Bu haqda video ham bor. Kitob o'qish bizni mantiqiy fikrlash bilan ketma-ket fikrlashga o'rgatadi. Narrativniy mishleniye deydi bu narsa. Narrativ fikrlash deydi. Undan tashqari David Snowden degan insonni tadqiqotlariga qaraganda bizning miyamizni turli xil kasalliklarni oldini olish mumkin. Doimiy ravishda kitob o'qib yursangiz, bu kakbi miya uchun badan tarbiya. Qaraganingizda katta ehtimol bilan sog'lom inson bo'lasiz. Miya haligi tam tomas ketmaydi, boshqa narsa bo'lmaydi. Shunaqa ehtimolni kattalashtirasiz. Bu bir. Endi o'zini ehtiyot qilganini xudo ehtiyot qiladi, bekor aytishmaydi. Bu bir. İkinci moment, kitob o'qish borasida siz aytayapsizki, miyaga kirmayapti deyapsiz, katta ehtimol bilan kam o'qiysiz. Har kuni 10 minut o'qib turing, tam 6 oy, 7 oydan keyin o'zi kirishni boshlaydi. Uyquni kamligi bilim olishga va men faoliyat ta'siri yo'qmi? Bor. Rasulchik 97-97. Janoblar obunachilarim, aziz do'stlarim, men sizlarga oldindan aytib qo'yishim kerak, yana bitta narsani. Qaraydi, mana shu savolni o'zida ligi bor. Endi majbur bo'lishingiz mumkin, albatta tam uylarda yosh bola bo'lishi mumkin. Kam uxlab, ko'p ishlashga majbur bo'lishingiz mumkin. Bu hayotning bitta etapi. Menda ham bo'lgan buni holatlar. Prosta u narsa o'tib ketadi qachondir. Lekin ataylab uyquingizni kamaytirmoqchi bo'lsangiz, siz ahmoqsiz, boshqa hech kim emassiz. Shu sirkadni ritmlar bor insonning organizmida. Insonning organizmida bor narsa bu. Bizni Alloh shunaqa yaratgan, siz tushunib oling prosta. Qanday siz bu narsani o'zgartira olasiz? Kam uxlamoqchi bo'lganligini aytmoqchiman bu narsani. Qanday siz biologiyaga aralasha olasiz? Qanday inson bu narsani qilish mumkin? Bu narsa qilish o'zi voy, bu ahmoqlik bu prosta. Raz shunaqami? Значит, uxlash kerak 8 soat. Всё, bu как бы ovqat yemay yuring. Xo'p, mana sizlarga bir qarayman shu. Shunaqa o'ylaydigan insonlarga. Raz u chiqishiga tegishli emas-ku. Bir oy ovqat yemaylar-chi, nima bo'lar ekan sizlar? Ovqat yeyishimiz kerak. Bu bitta biologik qonun qoida. Bu narsani biz yaratmaganmiz, biz o'zgartirmaymiz. Uxlash borasida ham shunaqa. Odam 8 soat uxlash kerakmi? Uxlash kerak. Doktordan borib so'ray. Boshqa odamlardan emas, obligatsiyali meditsinadan xabari bor, shunaqa inson organizmini o'rgangan inson biladi bu narsani. Ras organizm shunaqa tuzilgan ekanmiz, nima shunaqa bo'lish kerak edi, всё bo'ldi, bu narsa peshonaga yozilgan. Demak, uxlash kerak. Kimdir 4 soat uxlagan-ku davron aka, ha, tug'ma shunaqa bo'lgandir, siz qattan bilasiz. Siz u kimdir emassiz, siz o'zingizsiz. Siz balkim 10 soat uxlashingiz kerakdir. Shunaqa tug'ilgandirsiz. Unaqa narsalar ham bor. Lekin ko'p uxlab kamish, erta turishim kerak. Anaqa deb ertaroq yoting. Shunaqa lekinlarni bahonalarni ko'pchilik qidiratdi. Imkoniyatlarni ko'rishmaydi. Erta turmoqchimisan, uyquga to'ymoqchimisan, erta yot. Shu. Erta turmoqchimisan, lekin erta yotish imkoni yo'qmi? Xo'p, erta yotma, lekin erta turganda ishingni qilib olib, abetda ozgina uxlab ol. Shu. Yoki har xil variantlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun qancha uxlash kerak bo'lsa, shuncha uxlang. Katta ketmang odamsiz. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar, yaxshi dam olinglar, ko'proq kitob o'qinglar. Obligatsiyani harakat qiling.